Bugungi juma ma'ruzamiz Qur'oni Karim va hadisi sharifdan kim hukm chiqarishga haqliligi haqida bo'ladi. Ali karramallohu vajhah Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan: "Ey Allohning rasuli, agar bizga u haqida buyruq yoki qaytariq bayon qilinmagan bir narsa, masala ro'bari bo'lsa, nima qilishimiz kerak? Bizga nima deysiz? Nimani buyurasiz?" deganlarda payg'ambar sallallohu alayhi va sallam: "Faqih va obidlar bilan maslahatlashinglar. Bu ishda xos bir fikrni joriy qilmanglar" deganlar.